alaykum assalom v rahmatullhi barokatuh bir kishi aytadilar tushimda siz bilan o'tirganimni ko'rdim debdilar keyin xullas siz turib sigaret chekib chiqar ekansiz e, men shu sigaretni g'am deb o'ylayapman debdilar e, aslida bir ko'rinishidan yomonga o'xshab ko'rinadi to'g'ri sigaret chekishlik odamga qarash kerak agar bir odam sigaret chekkanini ko'rsangiz u o'ngida sigaret chekadigan odammi yo'qmi agar o'ngida sigaret chekadigan odam bo'lsa bu shunaqa tabiiyki un ogohlantirish bo'ladi yoki chekib yurgan narsasini ko'radi o'ngida sigaret chekmaydigan odam bo'lsa haqiqatdan ham o'z tushingizdan birdan mana shu narsa sizni hayolingizga kelganidek sigaret g'amga ishora qiladi chunki birinchidan o'zi ma'lum dunyoda ham odamlar bir narsadan boshi og'riganda sigaret chekadi ya'ni ikkinchidan endi o'zi bu asli shariatda ham bunga ishora bor masalan qur'onda duxon surasi bor duxon tutun degani ana shu sigaretni ham arab tilida duxon deb nomlanadi o'sha surada olloh oyatda osmon unda bir tutunni keltiradi u tutun odamlarni o'rab oladi bu bir alamlik azob bo'ladi deb gapirgan ya'ni tutun azob bilan birga kelgan demoqchiman qur'onda ham tutun va azob birga kelgan shunga binoan tushizda bir odam sigaret chekayotganini ko'rsangiz aslida u odam o'zi sigaret chekmaydigan odam bo'lsa bu haqiqatdan nimadir bir g'amlar bo'layotganligiga ishora asli mo'min odamga hayotni o'zi g'am bilamiz e, rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisa aytganlaridek dunyo mo'minni qamog'i g'am hamma narsadan mo'min odam dunyoda g'amda yashaydi shu narsani tushizda ko'rgan bo'lishingiz mumkin endi men buni aytayotganimni sababi aslida bunaqa narsalarni tashlab ketsak ham bo'lardi shunaqa narsalar sababdan ham e, shayton bir insonni qalbiga shubha tashlashligi mumkinda bu yerda haligi rasulullohni hadislari meni yodimga kelyapti shuning uchun bu tsh tabrini aytyapman bir e, sofiya onamiz bilan o'tirgan paytlarida ikkita uchta sahobiy rasulullohni ko'rib qolib yugurglab o'tib ketib qolishadiku rasululloh shunda ularni chaqirib kelib bu xotinim sofiya deydilar subhanalloh sizga ham shunaqa deb gumon qilamizmi deyishganda shayton odam bolasini qon tomirida yuradi deganlar shu qalbilarga biror narsa tashlashdan qo'rqdim deganlar demak insonni shunaqa qilib shayton qalbiga bir odamni birodari haqida har xil shubhani tashlaydi shu ko'rgan tush sababdan ham shunaqa narsa sizga kirmasligi uchun buni tabirini aytyapman aslida buni tabir qilishga ham ya'ni hojat yo'q xullas sigaret ya'ni har doim ham yomon narsaga da'vat qilmaydi o'ngida um qarash kerak sigaret chekayotgan odam asli chekadimi yo'qmi alhamdulillah ah, bunaqangi bir halam harijh narsalardan uzoqmiz demak mana shunaqa yuqorida tabir qilingan o'zingiz ham tushigizda xayolingizga kelgan o'ngizda, ya'ni uyg'onib xayolingizga kelgan narsa shunga da'vat qiladi allohu alam